millionerlik yo'lida ketayotganingizning 7 belgisi birinchisi siz doimo muammoning yechimlari haqida o'ylaysiz ikkinchisi siz dam olib yotishdan ko'ra harakat qilishni azalroq ko'rasiz uchinchisi do'stlaringiz bilan muloqotni joyiga qo'yib odamlarga ta'sir qila olishni bilasiz to'rtinchisi qisqa muddatli emas uzoq muddatli jarayonlarga ko'proq e'tibor qaratasiz beshinchisi doimo o'zingizni o'zingiz o'qitish bilan band bo'lasiz va yangi narsalarni o'rganasiz oltinchisi doimo mu muvaffaqiyatlilar qatorida yurishni va ular davrasida bo'lishni xohlab mana shunay choralarni ko'rasiz va 7 yettinchisi o'zingizni shaxsiy qonun qoidalaringiz va amal qilishingiz kerak bo'lgan ishlar rejasini tuzishni yaxshi ko'rasiz va bunga amal qilasiz xo'sh yana qaysi belgilar bizni millionerlik yo'lida ketayotganligimizni ko'rsatib turadi javoblaringizni kommentlarda kutamiz sizlar bilan xalxua Rahmatxo'jayev bo'ldi ko'risgunca